Assalomu alaykum hurmatli obunachilar. Bugun 11-may, 11-mayga ko'ra Torex'imizni obzor qilamiz. Ko'rishingiz mumkin, juda ham chiroyli gullardan kelgan bu yangi gulimiz. Har doimgidek obzordan oldin eslatib o'tadigan gaplarimiz: videoga like, videoga kommentariy, kanalimizga podpiska, telefon raqamlarimiz 97 628 88 08. Unda 84 ta Torex'imiz obzor bilan qani ketdik. To'rt burchak tarelkasi, salatnitsa deydi, kimdir to'rt burchak tarelkasi deydi. Ko'rishlar mumkin. 6 dona bo'ladi. Nabor ichida 6 dona bo'ladi. Salatnitsasi, dumaloq salatnitsasi 6 dona bo'ladi. Olib keldingizmi opa? 6li tarelkasi ko'rishlar mumkin. Gul asosan tarelkalarda ko'rinadi. Xo'p. 12 ta bo'ladi nabor ichida. Xo'p, 7li tarelkasi 12 dona bo'ladi. Avalnitsa. Avalnitsa ham boshqa tema, alohida ko'rishlar mumkin. Juda ham chiroyli chiqqan. Avalnitsasi 6 dona bo'lsa kerak, adashmasam nabor ichida yo 6 dona yo 4 dona chiqadi. Va osh tovog'i. Qaranglar, shunaqa ham chiroyli, buni ham juda ham chiroyli. Gullari ham o'zgacha, bu tarafdagi palasa chiziqlari ham o'zgacha. 6 dona bo'ladi osh tovog'i. Qaymoq piyolasi. Hop, bu yerda piyola. Qaymoq piyolasi 12 ta bo'ladi. Piyolasi ham 12 ta bo'ladi. Firmasi Finiza. Sifati a'lo. Issiq suv yo issiq ovqat kuyganlaringda xudo xolasa yorilib ketmaydi, boshqa bo'lmaydi, sarg'aymaydi. Inshaalloh, xudo xolasa sarg'aymaydi. Ancha yil xizmatlarini qilib beradi. 12 ta kosasi bo'ladi. Jami 84 dona narsasi bo'ladi. 84 ta ichida. Narxini aytishdan oldin yana bir bor eslatib o'tamiz. Videoga like, videoga kommentariya, kanalimizga podpiska. 84 talik Torex'imizning narxini 500 ming so'm qilib beramiz. Optimga ham, donaga ham bir xil 20-30 korobka olganga jindek kelishadigani bor, xudo xolasa. 10 korobka olganga ham xudo xolasa jindek kelishadigan yeri bor. Rahmat, sog' salomat bo'linglar. Bizni qo'llab-quvvatlashda davom etasizlar degan umiddamiz.